Bana çuvançalar için en sıfatlı gong firmanı Zagon Gong'dan aldık. Şu sahibiyle şuğulunçuları tavsiye edelimiz. Yemlengen mallı Novos Gong'dan oluşunuzda. Çünkü kançalı mal bakıvat ise gong'a ham şunaqa kuvvetli bakıvat çıkadı. Kuvvetli gong yegan çuvançı ham tez kopadı ham tez işleydi. Yani iki xil gong. Meda holidan olingan gong, buni ham sifati yomon emas, lekin bu firmani kichalik emas. Mana shu yarmidan bag'i boshqacha. Mana bag'i qoraroq turibdi. Iskro, mana bu sariq. Mayin. Yaxshi tomoni bunda musor yo'q, tosh yo'q. Ortiqcha kerakli narsalar yo'q. Firmanikida. Namligi ham o'rtacha namlikdi. O'ta qurg'on emas, o'ta xo'lam emas. Sıfatı bana. Mayın. Yaş neticeye erişim hoş bulsanız, az yine kımmatı rağı bulsayam, tiyin rağı bulsayam, sıfatlı gün oluşu hareket edin.
Mana dostlar, yine bir sıfatlı gungumuz geldi. Rengi sarık, şunaqa mayin, toza gung. İloji boricha şunaqa firmani zagon gungidan olishga harakat qilyapmiz. Keyin topilmasa, iloji yo'q, keyin aholinikidan olyapmiz. Sizlarga ham maslahat beramiz. Şunaqa mayin sarı gung olib, begumimiz ishlab chiqarishingizni. Bunda begumimiz ham tiz, ham sifatli bo'ladi. Chuancha yaxshi yedi buni. Ko'payishi ham zo'r bo'ladi bunda. Ortiqcha musori, toshlari, kerak narsalari bo'lmaydi. Toza gung. Joylarımız ham bitib qoldi. Shilaka bloklar terib olganmiz. Endi shu gunglar toshib to'ldirsak bo'ldi. 300 kvadrat joy tayyor. Bitta bioreaktorimiz 75 kvadratdan. To'rtta bioreaktor bor edi. Jami 150 kvadrat tayyor joy. Mana parni sharoitida qishki salafan tepasini yopib qo'ysak, qishda issiq, yozda salqin bo'lib, chuqanchalar bemalol ishlab, begumni ishlab chiqarishi mumkin. O'rta qatorga shilaga bloki yonmachasi terganmiz, kengroq bo'lishi uchun. Bu yerdan bemalol yurib, arabada yursangiz ham, o'zingiz yursangiz ham bo'lar edi. Arabada yurib tepasiga yana ozuqa gung toshishimiz mumkin. O'rtasi ikki tomonda shunaqa keng. Chekkalari araba yurmaydi. Faqat odam yuradi xolos. Bitta g'isht terilgan xolos. O'rtasi ham xuddi shunaqa mana. G'isht uzunasiga terilgan. Gung farqini ko'ring. Buni aholidan olingan qora gung, buni firmani zagon gungi. Rangida ham farq bor, ko'rinishida ham farq bor. Sifat umuman boshqacha. Mana o'ng tomonda firmaniki, chap tomonda aholiniki. Farqini ko'rib o'zingiz baho berishingiz mumkin. Eng zo'r gung shunaqa sariq firmani gungi bo'ladi.
Assalomu alaykum, begimiz biznesga qiziquvchilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 4-oktyabr 2022-yil, mana yangi joyimizga chuvancha tashlash boshladik. Mana shunaqa yangi qush holatda chuvanchalar tashab yangi ishni boshlaymiz. Mana zichlik ko'pligidan qush bo'lib yig'ilib olgan. Endi hamma videolarimizni shundan olib boramiz. Yangi joyga ko'chirdik. Tayyor parnik. Hozir bu yerda 300 kvadrat joy tayyor. Yoniga 300 kvadrat joy tayyorlaymiz. Jami 600 kvadrat bo'ladi hozircha. Keyingi sekin-sekin 1000 kvadrat qilib chiqamiz. Bu yerga 1000 kvadrat sildirsa bo'ladi bemalol. Mana mana shu yangi joyimiz. Atrofi 2 qavat shlaka blok, o'rtasi 1 qavat yo'lak qilingan. Mana chuvanchalarimizni sob bo'ldik bir tomonga. O'rtasi to'kib chiqdik. Arasiga qilib ochmadik. Tepasi to'kib qo'ydik. Endi ustidan suv quyib yuborsak namlaydi, chuvanchada chekka ketishadi. O'zi go'ng sifati yaxshi. 2-3 kun tarqalib o'zi ishlashni boshlaydi. Mana do'stlar, poxonni solib chiqdik. Xuddi shu ko'rinishda solindi. Qalinligi mana 15-20 cm qalinligida. Suv quygandan keyin bu bosilib pastlab qoladi. Tekis ko'rpa holat, ko'rpacha holatiga keladi. Suv quygandan keyin bu video qilamiz. Mana suv sepilgandan keyin holati. Poxonlar ancha bosilib tekislanib qolgan holati. Chuvanchalarimizni hozir tekshirib qo'yamiz. Ah, chuvanchalar harakatda. Onası işle yatıptı.